Oyi meni o'ldirishga. Aldama, yolg'on gapirma, iltimos, hozir menga pul kerak deyapman. Menga yordam bering. Qabrimni ochtiring. Agar dalil topilmasa, ish yopiladi. Men, dadasi, dalil topdim. Tinchlikmi? Gapir. Ular Sarlani qabrini ochishmoqchi. Nima? Qabrini? Qotilsiz. Qotil. Yo'q, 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 qotil emasman. Yo'q, yo'q! O, iflos. Iltimos, singlim. Qabrini ochinglar. Boshimni devorga urib yoraymi? Barcha sirlar yer ostida yotibdi. Qanday qilib bo'lsa ham kelinchakni telefonini topishim kerak. Yo'q! Derazadan tushib ketdi. Oyna artayotganida bechora. To'xta, shoshma. Qo'yvor! Qancha pul kerak sizga? Odamni gapidan ko'ra ko'zlari ko'proq gapiradi. Oyijon, bering gap. Bor, yo'qol. Shoshilib turibman. Shoshmang. Menga pul topib berasan, tushundingmi? Agar topib bermasang, o'zim seni o'ldiraman. Aniq bilaman. Qizimni o'sha Sherzod o'ldirgan. Alamli dunyoda alamli gulim.